Yiring hisobiga kanal yopishib qolishi yuzaga keladi. 20 yoshli ayoldan 10 ta oldikda, bu 10 ta folikuladan 7 ta 8 ta embrion chiqishi ham mumkin. Sog'lom farzand ko'rish uchun eng risk kamroq variant bu eko. Torch infeksiyalari siz homilador bo'lishingizga yoki homila rivojlanmay qolishiga ta'sir ko'rsatmaydi. Ayollarda o'zini o'zi qondirish, ya'ni qo'pol qilib aytganda masturbatsiya qilish qay darajada zararli yoki foydali? O'z normada 4% dan baland bo'lishi kerak. Birinchi darajasida 3-4% da bu tabiiy homilador bo'la oladi. 3-4 santimetrlik ereksiya paytidagi jinsiy holatlar bor. Ularni majbur kattalashtirish kerak. Tez bo'shanib qo'ysa homila bo'lmaydi degan videolar chiqarishadi. Pornografik video ko'rmanglar bo'ldi. Bir umr sizlarga shu. Assalomu alaykum hurmatli obunachilarimiz. Mana bugungi suhbatimiz o'zimizni jamoamizdagi, o'zimiz kollektivdagi rolik Sherzod akamiz bilan bo'ladi. Ko'p savollar keladi bizga direktdan. O'sha savollarni bugun barchasiga yechim topishga harakat qilamiz. Shaxsan o'zimni qiziqtirgan savollarni ham Sherzod akaga beraman. Agar Sherzod akamni bo'lsa savollar menga bersalar, hammasiga javob beramiz. Assalomu alaykum Sherzod aka. Assalomu alaykum. Bugun bo'lmasa, shu obunachilarimizdan kelgan ko'p savollar bor. Shu urologiya sohasida, bizning reproduktologiya sohasida. O'sha birinchi savoldan bo'lmasa boshlayman. Ko'p internetlarda ham ko'ryapman. O'zimni oldimga kelgan bemorlar orasida ham 80-85% varikosel operatsiya bo'lib kelgan. Uni urug' soni zo'r bo'ladi, foizi zo'r bo'lsa ham, foizi past bo'lsa ham, o'sha 80-85% operatsiya bo'lgan. O'zi varikosellik nima? Varikosellik qachon qilish kerak va buni davosi qanaqa? Shu haqida qisqacha tushuntirib o'tsangiz aka. Varikosellik endi hozirgi kunda urologlarning orasida, ya'ni urolog, xirurg, jarrohlik amaliyoti bilan shug'ullanadiganlarning orasida eng ko'zga ko'ringan kasalliklardan biri, ya'ni ko'p uchraydigan. Tanganing ikkinchi tomoni bilan qarasak, bu biznes sifatida ham qaralyapti bugungi kunda. Umuman olganda varikosellik kasalligining kelib chiqishi o'sha anatomiyasi bo'yicha biz bilamizki, klapan yetishmovchiligi ta'sirida yuzaga keladi. Lekin bu kasallik borgan sari yosharib bormoqda. Buning sababi nimada? Yoshlarni o'sha masturbatsiyaga, ya'ni pornografik video ko'rib, masturbatsiyaga o'rganib qolishi natijasida moyaklarga zo'riqish keladi va shuning yuzasidan klapan yetishmovchiligi ta'sirida varikosellik kasalligi rivojlanadi. Endi hammada varikosellik kasalligi bor degani bu 100% operatsiya qilinishi kerak degani emas. Buni o'zi bizda, ya'ni urologlarda, ya'ni urologiya sohasida har yili chiqadigan standartlar bor. Ya'ni Yevropa urologlar assotsiatsiyasi, O'rta Osiyo bo'yicha chiqadigan standartlarda o'sha keltirilgan. Qaysi holatda operatsiya qilish zarur. Birinchi navbatda ko'rsatma bu urug'ni aktivligi va sonini pasayishi. Miqdori va sifatini kamayishi. Ikkinchi navbatda bu moyakdagi doimiy simlovchi og'riq. Uchinchisi moyakni gipoplaziyasi, ya'ni tomir sababli oziqlanish, qon aylanish buzilganligi hisobiga moyak borgan sari hajm kichkinalashadi. Ya'ni hajm kichkinalashgandan keyin o'sha testosteron degan gormon bor. Bu o'sha organizmda 90% testosteron moyaklar orqali boshqariladi. Shu tushib ketmasligi uchun ham operatsiya amalga oshiriladi. O'zi varikoselga shunday ko'rsatilgan ko'rsatma bormi? Shunda operatsiya qilasan, bunaqa holat bo'lsa, operatsiyaga hojat yo'q degan. Yuqoridagi sanab o'tgan holatlari mavjud bo'lsa, operatsiya qilish zarur. Lekin bemorda 3-darajali varikosellik kasalligi mavjud bo'lib, moyaklari hajmi joyida, urug'lari sifati, morfologiyasi hammasi joyida, og'riqlar bezovta qilmaydigan holat bo'lsa, operatsiyani mutlaqo amalga oshirmagan ma'qul. Mana ba'zi ko'pchilikda masalan o'zimiz qilsagan varikosellik chiqadi. 2-stepen, 3-stepen chiqqanda urug' soni yaxshi, sifati yaxshi, lekin hech qanday bezovtalik bo'lmaydi. Bunaqa holatlarda demak aytishingiz bo'yicha operatsiyaga hojat yo'q. Yo'q, operatsiya bunaqa holatlarda mutlaqo shart emas. Masalan o'zimga kelgan 1-stependa operatsiya bo'lgan. Shunda urug' analizlarini ko'ryapman, soni ham, aktivligi ham, sifati ham joyida. Nima sababdan operatsiya qildirdingiz desam, qaysidir doktor maslahat bergan yoki qaysidir qo'shnisi o'sha varikosellik operatsiya bo'lib turib homilador bo'lgan. O'sha bizda siz aytgan tekshiruvlar o'sha bemorlarda o'tkazilmagan, masalan sperma topshirmagan yoki o'ziga bormaganda 1 yil, 2 yil farzand bo'lmasa, urug' ham tekshirtirmasdan turib, sirazi operatsiyaga borgan, o'ylashadiki ular varikosellik operatsiya bo'ldi, urug' soni ko'tarilib ketadi.
Shunaqa holatlar bo'ladimi? Operatsiyadan keyin urug' soni tushib ketishi, nol Albatta. holatga tushib ketishi yoki tushib turib yana qayta ko'tarilish holatlari. Endi o'zi odatda operatsiyadan keyin urug' deyarli hammada tushadi. Qancha Ma'lum vaqt bir davomida? vaqtga 3 oygacha tushish ehtimolligi bor. Biz bilamizki, bir dona organizmda spermatozoid yangilanishi uchun minimum 70 kun vaqt kerak bo'ladi. Moyakda qon aylanishi o'zgarganligi hisobiga biz minimum bemorlarga 3 oy deb aytamiz. 3 oy ichida urug'ing ungacha urug' topshirma. Sababi 1 oydan keyin bemorlarimiz analiz topshirishadi, urug'im tushib ketdi deb vahima qilishadi. Yo'q, 1 oydan keyin topshirish noto'g'ri. Standart bo'yicha urug' analizi nima amaliyot qilishingizdan qat'iy nazar, uni konservativniy davolaysizmi, operatsiya yo'nalishi bo'yichami 3 oydan keyin spermogramma tahlili ko'rilishi zarur. Boyaga aytgan masalangiz, birinchi darajali varikotseliya kasalligini operatsiya qilish hammasi bu faqatgina moddiy tomondan, ya'ni biznes sifatida operatsiya qilingan. U kimgadir borib qolgan, tayyor go'sht sifatida yeyilgan u bemor. Shunaqa holatlar mavjud. Mani o'zimga ham kelgan azospermiya bo'lib qolgan, urug'ini tekshiryapmiz, urug' nol. Lekin oldingi 2-3 yil vaqtdagi spermogrammaga qarasa, sperma sonlari ham bor, aktivligi ham bor, lekin operatsiyadan keyin urug' nolga tushib ketgan. Shunaqa holatlarda nima qilish kerak? Bunaqa holatlarda bu avvalo ko'pincha ikki tomonlama varikotseliya kasalligi qilinganda yuzaga keladi. Bu nima uchun? O'sha operatsiya paytidagi qo'pol xatolik, ya'ni moyakni oziqlantiruvchi qon tomirlar bor, arteriyalar bor, limfalar bor. Shuni qo'pol ravishda boylab tashlanganligi natijasida moyak atrofiyaga uchraydi, ya'ni qurishi yuzaga keladi. Va katta ehtimol bunaqa bemorlarda azospermiya kuzatiladi. Ikkinchi ehtimolligi bu e'tiborsizlik sabab o'sha kanatik deymiz, ya'ni urug' yo'llarini boylab yuborishlik bilmagan holatda. Shu sababli ham azospermiya holati yuzaga kelib, bunaqa bemorlarga faqatgina mikroteziya amaliyotini o'tkazib, eko orqali homiladorlik yuzaga kelishi mumkin. Yaqinda bir qiziq holat bo'ldi. Bitta bemor kirdi, analizini ko'rsam azospermiya. Menga aytayaptiki, men shunaqa doktor izlab yuribman, shuni tabiiy homilador bo'lmoqchiman deyapti. Azospermiya, urug' nol, moyaklar razmeri normada, lekin tabiiy bo'lmoqchiman deb men tushuntirdim. Aka, azospermiya obstruktiv turi bo'ladi. Shu analizlarni ko'rsak, sizda moyaklarning ichida sperma ishlab chiqaruvchi hujayralar bormi, yo'qmi bilish mumkin. Shundan keyin mikroteza qilib urug' olsak bo'ladi deb tushuntirdim. Shu azospermiyani shu bemorlar uchun o'zingiz tushuntirib o'tsangiz, bunda tabiiy bo'ladimi yoki ekoda 100% bo'ladimi azospermiyada? Shu haqida tushuntirsangiz. Bunaqa bemorlar ko'p, Bobur. Men o'zimga ham bir kunda 3-4 ta azospermiya bilan, ya'ni UZI tekshiruvida boshqada ko'raman. Eng achinarlisi, azospermiyalar bugungi kunda qayerdadir varikotseliektomiya operatsiyasini amalga oshirib keladi. Yoki yillab lichenalar olib keladi. Da, lichena olib keladi yoki Doppler qildirganda bizda videolarda ko'radi, boshqa qiladi. Ixlos qilib operatsiya qilib bering deb. Birinchi navbatda men bemorlarga aytaman, bu mutlaqo noto'g'ri davolash usuli. Ya'ni azospermiya holatida varikotseliyani operatsiya qilish mutlaqo aqlga sig'maydigan narsa. Ya'ni foydasi yo'q. Bu faqatgina pul uchun amalga oshiriladi. Shuni bilib turib, biz o'zimiz ham azospermiya holatida varikotseliyasini operatsiya qila olmaymiz. Bularga bitta ko'rsatma bo'ladi, faqatgina mikroteza. Lekin azospermiya menda men eko orqali 100% farzandli bo'la olaman degan narsa yo'q. Alloh bermasa, mikrotezada ham urug' chiqmaydi. Urug' chiqmagandan keyin u tabiiy ravishda o'zidan farzand qoldira olmaydi. Agar hammada ham mikroteziya orqali operatsiya amalga oshirish mavjud bo'lganda, biz bilamiz, namanganlik o'sha milliarder inson bu Alisher Usmonov degan. Shu insonda balkim 10 ta, balkim 20 talar farzandi zurriyoda bo'lgan bo'lardi. Bu insonda ham o'sha azospermiyani og'ir darajasi sababli ekolari o'xshamagan, boshqa bo'lmagan. Endi hozir bizni kuzatayotgan bemorlar orasida yoshlar bo'lishi mumkin, yoshlarning ota-onasi bo'lishi mumkin. Shu azospermiyaga olib kelmasligi uchun nima qilish kerak va azospermiyaga olib keluvchi sabablar haqida gaplashsak aka. O'sha narsaga rioya qilishsa, birinchi navbatda o'sha yorg'oqlarni joylashishiga e'tibor berish kerak. Hozirgi paytda eng ko'p uchraydigan kasalliklardan biri bu kriptorxizm kasalligi.
ya'ni moyaklarni o'zini yong'oq xaltasida joylashmasligi. O'spirin yoshigacha ham ko'pchilik biladi, o'sha armiyaga chaqiruv bo'lganda boshqada moyakdagi muammolar aniqlanib qoladi. Lekin ota-ona shu vaqtida shunga e'tiborli bo'lib, yoshligidan shu urologga, andrologga, endokrinologga ko'rsatib, moyakini, ya'ni kelajakda reproduktivniy holati qanaqa bo'ladi bu yigitda yoki o'g'limda deb e'tibor berilsa, xudo xohlasa hammasi ko'ngildagidek bo'ladi. Lekin 20 yoshga borganda, 25 yoshga borganda u moyakni to'g'irlashning imkoni bo'lmaydi, afsuski. Mana shu kriptoxizm kasalligini ham necha yoshgacha operatsiya qilish kerak? Ba'zi bir bemorlar bo'ladi, 12 yoshda tuxumlarni tushirgan. Shu yaqinda bitta bemor keldi, 18 yosh, 2 yil oldin operatsiya qildirib moyaklarni tushirgan. Shuni necha yoshgacha qilish kerak? Aslida 6 oylikdan 1 yoshgacha agar tekshiruv vaqtida moyakda o'sha tuxum aniqlanmagan bo'lsa, 6 oylikdan 1 yoshgacha kuzatiladi. O'zi tushadimi, yo'qmi? Mani o'zimni shaxsiy tajribamdan kelib chiqib, 1 yoshdan 3 yoshgacha bu muammoni hal qilish kerak. Men 3-4 oy lecheniya qildimmi, tushmadimi, sirazi operatsiyani taklif qilaman ota-onalarga. Sababi yorg'oq moyak shunaqa narsaki, tuxum u tarkibida oqsil borligi uchun sovuq joyda turishi kerak. Biz bilamizki, yorg'oq odamni tana bo'shlig'idan, qorin bo'shlig'i deymizmi, tanadan deymizmi, 2,5 gradusdan 4 gradusgacha pastroq bo'ladi tana harorati. Temperaturasi pastroq bo'ladi. Endi insonda paxoviy kanal, ya'ni urug' yo'llari, o'sha paxoviy kanal inson badanidagi eng issiq joylardan biri hisoblanadi. Chunki u yerda yog' qavat ko'p, qalin bo'ladi. Endi yillar o'tgan sari u yerda tuxum qancha tursa, issiq haroratda tuxumdan shunchalik ayrilinadi ular. Ya'ni uni saqlab qolishning imkoni bo'lmaydi. Bizda shunaqa holatlar bo'lgan, o'sha yoshi katta bo'lib, u tuxum foyda bermaydi, navarot zararga ishlaydi u yigit uchun. Ya'ni onkologiyaga aylanish xavfi mavjud. Urologiyada bunaqa misollar juda ham ko'p bo'lgan, uni majbur olib tashlanadi. Palpatsiyada yorg'oqda tuxum aniqlanmadimi, 1 yoshda o'zi mutaxassisga borib uni hal qilish zarur. Bu men shaxsiy fikrim, siz ham qo'shilsangiz kerak. Bu azospermiyaga asosan sabab bo'lishi bu o'sha bolani yoshligida bu bolaga befarqlik. Masalan, parotit yani tepki kasalligi bo'ladi. Shu kuni kecha ham bitta bo'ldi, shu tepki kasalligi bilan keldida azospermiya chiqyapti. Nima qilgansiz? Lecheniyalar qilganmisiz o'sha payti? Antibiotiklar bilan davolanganmisiz desam, yo'q dedi. Qaytdagi yo'q, irim-sirim. O'sha egizak tuqqan ayolga borib teptirgan, tuzalgan. O'sha ayolga borib teptirmasa ham o'zi bilasiz tuzaladi bu. Lekin buni asorati og'ir, azospermiya. O'shaning uchun yoshligida bolalarga e'tiborliroq bo'lsak, keyinchalik bu bola zurriyot qoldirishi uchun siz sababchi bo'lasiz, ertadan keyin qiynalib yurmaydi. Bolali bo'lolmay bu doktorga borib yoki bu doktorga borib qiynalmaydi. Hozir shu urologiya sohasida oldin masalan ko'p kasalliklar yoshi katta bo'lgan sari kelib chiqsa, hozirgi kunda 20 yoshli, 25 yoshli bolani ham prostatit bo'lishini ko'ryapmiz. Nima sabab bo'lyapti shu urologik kasalliklar? Biz sohamizda ham shu yosharib ketyapti, reproduktivniy. Ya'ni nima sabab bo'lyapti? Bunga sabab yaxshi misol keltirish mumkin. Biz bilamizki, erkaklarda ikkinchi yuragi deb prostata bezi hisoblanadi. Nima sababdan? Prostata bezi o'zidan prostata bezi suyuqligini ishlab chiqaradi. Bu nima qilib beradi? Testosteron ishlab chiqarilishini boshqariladi va spermatozoidlarni aktivligini ushlab turadigan bir suyuqlik hisoblanadi. Sutkada erkak kishida 2 ml-gacha prostata bezi suyuqligi ishlab chiqariladi. Endi buni ishlab chiqarilishi qachon jadallashadi? Eng ko'p jadallashadigan payti bu erkak kishida xohish kuchayganda, ya'ni ereksiya yuzaga kelganda. Hozirgi paytda endi xohish kuchayishi uchun ko'chaga ham chiqish anaqa bo'lmay qoldi. Shundoq internetga kirib, Instagramga, TikTokga, yana balobatlarga kirib turib, uni buni ko'rsa ham erkak kishida testosteron bor, xohish kuchayadi, lekin xohish paydo bo'lgani bilan birgalikda jinsiy aloqa bo'lmaydi. Biz bilamizki, jinsiy aloqa vaqtida urug' bilan birgalikda prostata bezi suyuqligi ham ajralib chiqadi. Endi u ko'ryapti, pornografik video ko'rar, unisi bunisi bilan telefonda hangoma qilar, boshqa narsa qilar.
urug' chiqmayapti-da, lekin xohish bo'lyapti. Holat qo'zg'alyapti-da, holat aloqaga qo'zg'alyapti, tayyorgarlik. da. Prostata bezi miyaga impuls ketadi, sekin suyuqligini ishlab Ajib. chiqarishni boshlaydi. Endi aloqa bo'lmagani hisobiga u xuddi men bemorlarimga misol qilib keltiraman. Oddiy bulka non bor. Uni suvga solib qo'ysangiz, suvni shimib olib u ishadi. Prostata bezi ham xuddi shunaqa. Bizda urologiyada zastoyniy prostatit degan diagnozimiz bor. Ya'ni prostata bezi o'zini suyuqligi hisobiga bo'kib ishib qoladi. Shuni natijasida pastki siydik yo'llari simptomlari yuzaga keladi. Ya'ni siyish bilan bog'liq muammolar. Tez-tez siyish, siygandan keyin tomchilab qolish, qolib ketganday bo'lish. Bu hammasi nimani hisobiga? Pornografik videolarga o'rganib qolish, masturbatsiyadan. Bir so'z bilan aytganda, jinsiy aloqasiz xohish ko'pligidan yuzaga keladigan muammo bu. Endi hozir ko'pchilikda o'sha ko'chaga chiqish ham bo'lyapti, begonalar bilan jinsiy aloqa qilish ham bo'lyapti va shuni oqibatida shundan yuqqan infeksiyalar hisobiga azospermiya holati, teratozospermiya, ya'ni urug' sifatini yomonlashishi holatlari bo'lyapti. O'shanga bemorlarga, shu bizni kuzatayotganlarga jiddiy anu bilan chiqsangizda, shu qaysi infeksiyalar asosan sabab bo'ladi, shunga urug' soni nolga tushib ketishiga yoki sifati yomonlashishiga, prostatitga ham olib kelishi mumkin bu narsa. Va faqat bu ko'chadan yuqtirgan infeksiya o'zida emasda, ertadan keyin borib ayoli bilan qo'shilsa, ayoliga ham o'tadi. Shu narsa haqida-chi gapirib o'tsangiz aka, bemorlarga tushuntirsangiz. Hozirgi paytda bu juda ham achinarli diagnoz, ya'ni uretrit, gonoreya degan kasallik mavjud. Bu o'sha palapartish himoyasiz jinsiy aloqadan yuqadi. Ya'ni katta ehtimol bilan fohishalar bilan aloqa qilishdan yuqadi. Meni praktikamda juda ham ko'p bo'lgan azospermiya bilan kelganda, endi bemor kelganda anamnez morbi, anamnez vita degan narsalar bor, ya'ni so'rab surishtirasiz. Istoriyasini nima qilgansan, boshqa qilgansan. Ko'pi gonoreya kasalligi bilan kasallangan, lekin vaqtida o'sha to'liq davolanmagan. Gonoreya kasalligini bitta eng yomon asoratlaridan biri u o'sha uretrani, ya'ni shilliq qavatini yallig'lanish kasalligi. Buni davolanmasa nima bo'ladi? Bizning praktikamizda bo'lgan. Yiring hisobiga kanal yopishib qolishi yuzaga keladi. Yiring hisobiga. Biz bunaqa bemorlarning ko'pini o'sha uretrotomiya operatsiyasi orqali kanalni ochganlarimiz ham bo'lgan. Endi bundan jiddiyroq asorati o'sha kanal ichkariga kirib borib, moyaklarga tushib, urug' yo'llarini zararlashi natijasida azospermiya holati kuzatilgan. Va bunaqa bo'lmasligi uchun siz obunachilaringizga, o'zim obunachilarimga shuni tavsiya qilgan bo'lardim. 5 minutlik mazani deb, qo'pol qilib aytganda, kayfni deb, kelajakni so'roq ostida qoldirish ehtimolligi, riski yuqori. Bu birinchi navbatda katta gunoh, ikkinchi navbatda sog'liq uchun juda ham katta zarar. Buni gonoreya infeksiyasi yo boshqa siydik yo'li infeksiyalarini o'zicha davolab yurgan bolalar ham, bemorlar ham juda ko'p. Biz aptekaga boradi, o'rtoq o'sha kasallik bilan oqib qolish, ya'ni oqib qolish bilan kasallangan bo'lsa, o'rtoqdan so'raydi, nima dori ichgansan desa, shu dorini ich, yaxshi bo'lib qoladi deydi. 2 kun ichadi, to'xtaydi. O'shandan keyin to'liq davolanilmaydi va yillar o'tib, yil ham o'tmasligi mumkin. 3-4 oy o'tgandan keyin yana qaytalanadi. O'shaning uchun buni davo choralari qanaqa? Yo shunaqa kimdandir so'rab davolanib butkul tuzalib ketsa bo'ladimi yoki mutaxassisga ko'rinish kerakmi? Bunaqa holatda albatta mutaxassisga ko'rinish kerak. Gonoreyani o'zi simptom jihatidan davolash juda ham oson. Bir sutkani ichida simptom to'xtatish mumkin. Lekin uni o'sha mazokini olib, PCR tekshiruv qilib, qo'zg'atuvchisini, virusni aniqlab turib, unga protivirusniy preparatlar bilan keng spektrli lecheniya qilinsa, o'sha virus batamom organizmdan yo'qolishi mumkin. Lekin faqatgina simptom sababli, yiring sababli antibakterial terapiya qilib tuzatilsa, u kasallik batamom tuzaldi degani emas. Bobur, endi menda ham bir nechta savollarim bor. Ya'ni o'zimga kelib tushgan savollar. Siz o'sha reproduktolog sifatida javob bersangiz. Ayollar, masalan, besplodiya sababli mana er-xotin ko'rikka kelishdi. Biz masalan urolog, androloglar erini yetarlicha tekshiruvni amalga oshirdik. Ayollarda qanday tekshiruvlar amalga oshirilishi zarur va qanday holatda tekshiruvga tayyor holatida qabulga kelish kerak? Hozirgi kunda ko'p holatlar kuzatilyapti. 2 yillik, 3 yillik besplodiyada ham ko'ryapman-da. Gormon hech
qachon tekshirilmagan ayollarni ko'ryapman. Farzandsiz ayollarni diagnostika qilish uchun, aniq tashxis qo'yish uchun birinchi navbatda o'sha hayzi kelganda ikkinchi kunida UZI qilamiz va UZI bilan birgalikda bu ayollarni follikulasi yetiladimi yoki yetilmaydimi yoki soni qancha aytib beradigan gormonlar bor. Shu gormon analizlarini ko'rishimiz kerak. Birinchi navbatda o'sha hayzining ikkinchi kunidan 5-kun orasida ko'riladi. Ko'p viloyatdagi bemorlardan eshitaman, analizlarni tashlashadi, faqat infeksiya yoki shamollashlarga davolanib yurgan bemorlar ham juda ko'p. Noto'g'ri davolanib, bekorga pulini ketkizib, bekorga vaqtini ketkizib yurgan bemorlar ham juda ko'p. O'shaning uchun bemorlarga aytaman, xoh erkak, xoh ayol bo'lsin, davolanishdan oldin birinchi diagnoz qo'yib olish kerak. Noto'g'ri diagnoz qo'yib davolanilsa, bekorga puli ketgani qoladi. Vaqti. Biz sohamizda masalan pul topiladi. Ertadan keyin o'tib ketgan vaqtni topib bo'lmaydi. Masalan, biz qancha erta, bir oy erta boshlasak ham, o'sha farzandga harakatda yaxshi natija olishimiz mumkin. Bir oy kech qolsak, mana shu tuxumdan zaxiralari kamayib ketishi mumkin. Shuning uchun qancha erta diagnoz qo'yilsa, shuncha yaxshiroq bo'ladi. Keyin shu tekshiruvlarda yana bir narsa bor. Masalan, qabulga kelganda men hech bir bemorni qo'lida ayollarda ayniqsa e'tibor qilgan jihatim viloyatlardan kelishganda ko'pincha turbalar rentgeni ko'rinmaydi. Bu qanchalik ahamiyatga ega turbalarda rentgen qildirish? Ko'pchilik eshitmagan turba rentgeni haqida. Endi ba'zilar bilishadi, turba rentgeni qildirib ko'rishgan. Ko'pchiligi lekin eshitishmagan, o'zida yaxshi degan, o'zida matkani holati ko'riladi, lekin bachadon naylar ko'rilmaydi. Shu gormonlar yaxshi ayolda, follikullar yetiladi, yoriladi. Erkakda urug' soni, sifati hammasi yaxshi, lekin homila bo'lmaydi. Bunaqa holatlarda обязательно turba rentgeni kerak bo'ladi. Chunki asosiy urug'lanish jarayoni, bola hosil bo'lishi bachadon naylarida bo'ladi. Agar bachadon naylari yopiq bo'lsa, bu yerdan spermatozoid kira olmaydi, u yoqdan hujayra chiqa olmaydi va bir-biri bilan uchrasha olmaydi. Qisqa qilib aytganda, o'shaning uchun bundan oldin aytganimdek, birinchi navbatda o'sha diagnostika. Birinchi kelganda biz oldimizga UZI qilib ko'ramiz, o'sha oldingi tekshiruvlarni ko'ramiz, oldingi tekshiruvda ko'rilmagan analizlarni ko'ramiz va unga qarab xulosa beramiz. Ko'pchilik endi inseminatsiya degan narsa ham bor bizda. Erkak urug'larni infeksiyalardan, shamollashlardan tozalab, ayol bachadon bo'shlig'iga quyib berish. Bachadon naylari yopiq holatida ham shu amaliyotni o'tkazganlarni ko'rganmiz. Bachadon naylari yopiq bo'lsa, ikkita yo'l bor bizda. Birinchisi ochtirib tabiiy homiladorlikka harakat qilish. Ikkinchisi bachadon naylari yopiqlik holatida ham eko qilish. Ekoda bachadon naylari ahamiyatsiz, lekin patsatka jarayonida bachadon naylari juda katta ahamiyatga ega. Chunki salpingit bo'lsa yoki gidrosalpingiz bo'ladigan bo'lsa, yallig'lanish, u yerda yiring bor, suv bor. O'sha holatlarda matkaga o'sha yiring suv tushib turadi. Ya'ni bola joylashadigan endometriy qavatga suyuqlik tushib turish natijasida biz bolani qo'yib beramiz ekoda, lekin u turbada suv bo'lsa yoki yiring bo'lsa, shu tushib turish natijasida homila tushib qolishi mumkin. Shuning uchun bu farzandsizlik holatida bachadon naylari ham juda katta ahamiyatga ega. Bobur, shu eko deganingizga bir savol tug'ilib qoldi. Masalan, erda azospermiya, mikroteziya amaliyotini bajarildi, urug' topildi. Ya'ni obstruktivniy azospermiyada. Endi eko muolajasini amalga oshirish uchun ayol kishini organizmi qay darajada eko uchun tayyor bo'lishi kerak? Ya'ni analizlari qay holatda bo'lsagina eko amalga oshiriladi. Asosiy to'g'ri savol berdingiz. Mana o'sha erkak tomonidan ish yo'q. O'zi urug'lar topildi, urug'lar muzlatildi. Hali aytganingizdek, eko ham 100% natija emas. Hamma ayolda ham eko qilib bo'ladi degani emas. Qancha yosh bo'lsa ayol, qancha follikulalar soni yaxshi bo'lsa, sifati yaxshi bo'lsa, eko rezultati bo'lishi ortadi. Ba'zi bir ayollarda bo'ladi. 35 yosh yo 40 yosh orasida ham follikulalar o'zida zo'r ko'rinishi mumkin. AMG gormoni ham yuqori bo'lishi mumkin, lekin ularning sifati yomon bo'ladi. Masalan, 30 yoshli ayoldan 30 ta follikula terib oldikda, punksiyada erkak urug'lar bilan qo'shganimizda birorta ham embrion chiqmasligi mumkin, birorta bola. 20 yoshli ayoldan 10 ta oldikda, bu 10 ta follikuladan 7 ta 8 ta embrion chiqishi ham mumkin. Ba'zi birlar o'ylaydi-da, farzand bo'lmaydi, yuraveradi-da, mana eko bor-ku, ertadan keyin bu yil bo'lmasa keyingi yil qildirib olaman deydi-da, yoshini o'tkazadi. Bu eko ham 100%lik sizlarni bolali bo'lishingizga garantiya bermaydi.
qisqa qilib aytganda hammada ham eko bo'lmaydi. Tushunarli. Bobur, yana bir savol. Yaqinda mana bir direktimga bir savol keldi. Qarindoshlar orasidagi nikoh, ya'ni xolavachchalar o'zaro turmush qurishgan. Endi bularda bir nima bor? Endi ota-onalar tomonidan majburiy nikoh amalga oshirilgan. Bularda bitta qo'rquv bor. Eshitishgan, ko'rishgan, undan bundan ko'rishganda qarindoshlar orasidagi nikohdan irsiy kasalligi bor farzandlar tug'ilish ehtimolligi yuqori. Endi bu bemor menga shunday bir savol berdi. Biz tabiiy homiladorlikka harakat qilmoqchi emasmiz. Biz eshitdikki, o'sha eko orqali embrionni o'sha irsiyatini tekshirib turib, sog'lom farzand dunyoga keltirish uchun, ya'ni eko orqali. Bunaqa holatda eko orqali o'sha embrionni tekshirishga bo'lgan, qisqa qilib aytganda, qanaqa tekshiruvlarni amalga tekshirib oshirish sog'lom kerak? farzand ko'rsa bo'ladi demoqchisiz. Shunaqa bo'ladimi? Qarindoshlar o'rtasida nigoh qurishdan oldin ham, masalan, bola ham qiz ham o'zini genetikasini tekshirtirsa bo'ladi. Masalan, oila qurganlar bo'ladigan bo'lsa, masalan, bo'lishi mumkin birinchi bolasi nogiron tug'ilgan yoki birinchisi sog'lom, ikkinchisi nogiron yoki o'g'il farzandi sog'lom, qizi nogiron bo'lgan bo'lishi mumkin. Bu faqat qarindoshlarda emas, boshqa oilalarda ham. Bunaqa genetik nuqsonlar bo'lganda, shu eng samarali usul bu eko, chunki biz embrionlar hosil qilganimizdan keyin CGH, PGD usullar yordamida bu embrionlarni genetikasini tekshirishimiz mumkin va ichidan eng sog'lomi, genetik nuqsonlari yo'q embrionni qo'yib bersak, xudo xohlasa sog'lom farzand ko'rish mumkin. Demak, sog'lom farzand ko'rish uchun eng risk kamroq variant bu eko. Tushunarli. Keyin Bobur, yana bir narsa bor. Xalqlar orasida mana farzandsizlik bilan shug'ullanib turganda, ya'ni juftliklarda ko'pini aytishadi, bizda torch infeksiya borligi sababli homiladorlik yuzaga kelmayapti degan gap ko'p. Homiladorlik bo'lmayapti yoki homila tushib qolyapti. Endi shu men savolim, torch infeksiyasi homilador bo'lishiga ta'sir ko'rsatadimi yoki homilaning tushishiga ta'sir ko'rsatadimi? Mana torch infeksiyalari, o'sha hali gaplashganimizdek, homilador bo'lishga ham ta'siri bor, chunki torch infeksiyalarining og'ir turida o'sha azospermiyaga holatigacha olib kelib qo'yishi mumkin erkaklarni. Ayollarda o'sha xlamidioz infeksiyalari bachadon naylari yopilib qolishiga olib kelishi mumkin. Lekin erkakda urug' bor, ayolda bachadon naylari ochiq. Bunday holatlarda torch infeksiya farzand bo'lishiga aloqasi yo'q. Homila tushish haqida gaplashsak, bitta bemor kelgan 7 marta homilasi tushgan. Shu 7 taga bo'lguncha ham shu torch infeksiya va shamollashlarga lecheniya olib yurgan. Do'stlar, bu torch infeksiyalari sizni homilador bo'lishingizga yoki homila rivojlanmay qolishiga ta'sir ko'rsatmaydi. Vaqtni o'tkazmaslik kerak. Ko'p marta homila tushgandan keyin, masalan, u matka ham o'zini holatda bo'lmaydi. Endometriy qavatlarida ham chandiqlar hosil bo'lishi mumkin, ashirman sindromlar yuzaga kelishi mumkin. Shuning uchun bir marta yoki 2 marta homila tushganda mutaxassis bilan maslahatlashish kerak. Buni sababini aniqlash kerak. Bu nuqson homilada bo'lganmi yoki ayolda bo'lganmi yoki erkak spermatozoidlarda muammo bor. Shuni aniqlash kerak. Faqat infeksiya, shamollash, lecheniya olib yurish xato. Tushunarli. Yana men bemorlarimda Bobur bir narsani ko'p kuzataman. Masalan, ko'p joylarda, ko'p klinikalarda deylik, oddiy spermogramma usuli tekshiriladi erkaklarda. Endi men ko'proq erkaklar bilan ishlaganligim uchun menga bitta bemor keldi, 7 yillik besplodiya. Ayolimda deydi, hammasi joyida deydi. Ayolim ko'rsatmagan, doktorim qolmagan, men o'zim deydi har yil bir marta spermogramma topshirib qo'yaman deydi. Hammasi yaxshi. Ya'ni hammasi yaxshi. Kolичество, качество hammasi yaxshi joyida. Agglutinatsiya yo'q, urug'ning soni, sifati hammasi joyida, lekin hech kim bir aytmaganki, urug'ning morfologiyasini ko'raylik deb. Morfologiya topshirildi, bizda 0 holatda. 0 holatda. Endi men sizga savolim, morfologiya necha bo'lganda tabiiy homiladorlikgacha harakat qilish mumkin, necha bo'lsa faqatgina urug' 90 bo'lgan taqdirda ham ekoga vaqt ketkazmasdan bu morfologiyasini o'zi darajasi bo'yicha 3 ta darajasi bor. O'z normada 4% dan baland bo'lishi kerak. Birinchi darajasida 3-4% da bu tabiiy homilador bo'la oladi. Ikkinchi darajasi, o'rta darajasi bu 1-2%. Bunda lecheniyalar qilib tabiiyga harakat qilib ko'rsa bo'ladi. Men o'zim shaxsan o'zim bemorlarimda 1%, 2% morfologiya bilan tabiiy homilador bo'lgan bemorlarim juda ham ko'p. Eng og'ir darajasi 0 bo'lgan holatlarda eko XI yordamida urug'lantirish kerak. Bunda ham
eko emas, ICSI usulida yoki IMSI usulida. Endi shuni batafsil tushuntirib bera olasizmi? ICSI nima-yu, IMSI nima? Obunachilarga tushunarli bo'lishi uchun. Mana ekoga to'xtaladigan bo'lsak, ekoda ayol folikulalari olinadi va erkak spermatozoidlari o'zi urug'lantiriladi. Hech qanday maxsus nina yoki boshqa usulda urug'lantirilmaydi. Probirka solinadi, o'shanda urug'lanadi ekoda. ICSI bo'ladigan bo'lsa, ayol tuxum hujayrasi olinadi, bitta tuxum hujayrasi olinib, erkagi eng sifatli, eng aktiv urug'lar olinadi va maxsus igna orqali tuxum hujayra ichiga kiritiladi. Bu usul qachon qo'llaniladi? O'sha erkakda agar morfologiyasi past bo'lsa urug'ini yoki aktivligi past bo'lsa, ayolda folikulalar qobig'i qalin bo'lishi. Ba'zi birlarda folikula har oy yetilaveradi, lekin yorilmaydi. O'sha holatlarda ICSI qilish kerak, chunki qobig'i qalin bo'ladi. Men videolar ham qo'yganman o'sha shaxsan o'sha jarayonni. Shu nina orqali ham tekish qiyin bo'ladi. Bunda o'zi spermatozoid tabiiy kira olmaydi. Shunaqa holatlarda eko, ICSI, IMSI qilish kerak. Tushunarli. Sherzod aka, yana bir qiziq savollar keladi. Ba'zilariga kulgim keladi, ba'zilariga asabim buzilib ketadi. Tez bo'shanib qo'ysa homila bo'lmaydi degan videolar chiqarishadi. Bu qanchalik to'g'ri? Tez bo'shanish, kech bo'shanish faqat jinsiy aloqa uchun ahamiyatga ega. Homila bo'lishi uchun bo'shanishni ham hojati yo'q aslida. Biz bilamizki, o'sha jinsiy aloqa paytida o'sha eyakulyat ham chiqib turadi. Aloqadan oldin. Prostata bezi suyuqligining tarkibida ham bitta yarimta urug'lar o'tib qoladi. Shu tufayli ham homiladorlik yuzaga kelib qolishi mumkin. Ya'ni rejalashtirilmagan homiladorlik yuzaga kelib qolishi mumkin. Bu mutlaqo bo'lmagan gap. Ya'ni tez bo'shansa homilador. Shunaqa yoshlar shunaqa videolarni ko'ryapti, ko'p savollar berishyapti. Men tez bo'shanib qo'yaman, ertaga chimildiqqa kirsam uyalib qolsamchi yoki tez bo'shanib qo'yaman, ertadan farzand ko'ra olmasamchi deb o'zini o'zi psixologiyasini zararlayapti shunaqa. O'shaning uchun berdim bu savolni. Yana tez bo'shanish diagnozi qachon qo'yiladi? O'zi uylanmaganlarda qo'yiladimi yoki uylanganlarda qo'yiladimi? Uylanmaganlarda, bo'ydoqlarda tez bo'shanish diagnozini mutlaqo qo'yib bo'lmaydi. Qachon qo'yiladi? Doimiy jinsiy aloqa, ya'ni regularniy jinsiy aloqa bilan shug'ullanib yuradigan juftliklarga qo'yiladi. Buni ham o'ziga xos tekshirish usullari bor. Shu usullarni amalga oshirilgandagina tez bo'shanishlik diagnozini qo'yish mumkin. Lekin bir shunaqa qiziq bemorlarimiz bor, qiziq ukalarimiz bor, kelishadida qabulga yozilib kelishadi, pul to'lab kirishadi, vaqtlarini ketkazib, bizni ham vaqtimizni olib, qo'pol qilib aytganda, menda tez bo'shanishlik bor deydi. Xo'p, endi yosh yigit, uylanganmisiz siz? Yo'q deydi. Qayerdan bilding tez bo'shanayotganingni? Jinsiy aloqa qanchada bo'lib turadi? Siz jinsiy aloqa bo'lmagan deydi. Qayerdan bilyapsan desiz? Masturbatsiya qilganimda tez bo'shanib qo'yyapman deydi. Bu mutlaqo o'sha yigitlarni psixologiyasi o'zgarishi bilan bog'liq. Yana bitta bularning ikkinchi toifasi bor. Masturbatsiyadan birinchi toifasi tez bo'shaladiganlar, ikkinchi nimasi jinsiy a'zosi, to есть kichkinalar. Ko'p yozadi. Men 14 yoshman, 15 yoshman, 16 yoshman, jinsiy a'zoyim kichkina. Nima qilsam bo'ladi? Bularda ham o'sha psixologiyasi buzilgan. Pornografik videolarni ko'radi, porno aktyorlarni o'sha jinsiy a'zosini ko'radi, o'zinikiga qaraydi-da, "Menda nima kichkina" degan savol tug'iladi. Kattalashtirib bering deb 15 yosh, 16 yosh bolachalar yozadi-da, "Men jinsiy a'zoyim kattalashtirib bering, qanday qilib katta qilsak bo'ladi?" Bulardan qutulishning bitta zo'r yo'li bor. Operatsiya. Operatsiya deysiz, summasini aytasiz, bo'ldi, o'zi bilan o'zi u bemor. Ba'zida shunaqa holatlar bo'ladi. Mikropenis holatida operatsiya qilinadi. Operatsiya ham qanday qilinadi? 3-4 santimetrlik ereksiya paytidagi jinsiy holatlar bor. Ularni majbur kattalashtirish kerak. Buni faqatgina o'sha ligamentotomiya degan operatsiyamiz bor, jinsiy a'zoni operatsiya yo'li bilan uzaytirish. Lekin bu ham maksimum odamning tana tuzilishidan kelib chiqib 3 santimetrgacha kattalashtirish mumkin va bu operatsiya mablag' tomonidan qimmat turadigan operatsiya. Shuning uchun men o'sha jinsiy a'zosini kattalashtirmoqchi bo'lib yurgan yigitchalarga aytgan bo'lardimki, Xudoni berganiga shukr qilinglar, pornografik video ko'rmanglar bo'ldi. Bir umr sizlarga shu. O'sha sizlar shunday yaratilgansizlar, shu bilan qaraysizlar, shu bilan o'lasizlar. Kattalashtirishga ishqiboz bo'lmanglar. Bobur, sizdan bir narsa so'ramoqchiman. Mayli. Erkaklar masalan jinsiy aloqaga xohishi kuchayganda
oldida ayoli bo'lmasa yoki jinsiy aloqaga sharoiti bo'lmasa masturbatsiya orqali o'zini o'zi qondirishi mumkin. Endi ayollarda ba'zilar eri uzoq safarga ketgan bo'ladi, ba'zilar ajrashgan bo'ladi, ba'zilarning eri olamdan o'tgan bo'ladi. Endi u ayol. Biz bilamizki, ayollarning xohishi, jinsiy aloqaga bo'lgan xohishi erkaklarnikidan bir necha barobar yuqori, kuchli. Endi ayollar qancha vaqt jinsiy aloqa bilan shug'ullanmasa, organizmda qanday o'zgarishlar yuzaga keladi va bu muammodan chiqish uchun masturbatsiya qilish, biz bilamizki, erkaklarda masturbatsiya qilish zararli. Ayollarda o'zini o'zi qondirish, ya'ni qo'pol qilib aytganda, masturbatsiya qilish qay darajada zararli yoki foydali? Masalan, ayollarda ham regularniy jinsiy aloqa bo'lib turibdi-da, eri uzoq safarga ketdi yoki eri aloqa qila olmay qoldi. Shunaqa ham bor-da, masalan, birga yashaydi, lekin eri aloqani xohlamaydi, ayol xohlaydi. Qachon ayol aytsa, o'shanda bo'ladi aloqa. Bunaqa ayollar masalan o'zini o'zi qondirishi zararli tomonlari bor. Bunga o'rganib qolish va bu narsadan ertadan keyin qutulishi juda qiyin. Masalan, masturbatsiya ham qilib yuraveradi, eri bilan shunchaki yotishi ham mumkin. Masturbatsiyadan olgan narsasini eri bilan yotib ola olmaydi. Ba'zi ayollar bor, eri bo'lmasa ham yoki bu aloqa qilmay ham yillab yurishi mumkin. Ba'zi bir ayollarni shunaqa tipli ayollar bo'ladi, aloqaga xohish kuchli ayollar bo'ladi. Bular endi boshqa iloji o'zini o'zi qondiradi. Bu narsadan qutulish keyin xuddi narkoman qanaqa bo'ladi, tashlash qiyin bo'ladi. Bular ham xuddi shunaqa. Minus tomonlari. Tushunarli. Endi masalan, shunaqa holatlarda aka, siz erkaklarga qanaqa tavsiya berasiz? Masalan, oylab jinsiy aloqa qilmaydigan erkaklar bor-da, ayol talab qiladi, ayol yosh, lekin erkak xohlamaydi aloqani. Yo u ayolda ko'ngli bo'lmaydi, yoki ko'chada o'zini xohishlarini qondirib keladi. Shunaqa erkaklarga qanday maslahat yoki jinsiy zaif? Bunaqalar ko'proq qo'lga o'rganib qolgan bo'ladi. Sababi bitta narsa borda, insonda hamma xatti-harakatini, boshqasini harakatlarini miya orqali boshqariladi. Bu bilamiz, bosh miya orqali boshqariladi. Endi masturbatsiya vaqtida qo'lni kaftidagi harorat bilan qindagi harorat bir-biridan farq qiladi. Ya'ni qo'lda ishqalanish hisobiga harorat kattaroq bo'ladi, issiq qiladi. Shuni hisobiga qon tomirlar qisilishi sababli o'sha bosimga jinsiy a'zosi o'rganib qoladi. Va uydagi ayol bilan reaksiya kirishaman desa, qon tomirlar o'shanga moslashib bo'lgan, ya'ni qisilishga, mexanik qisilishga moslashib bo'lgan. Qinda unaqa qisilish yo'q. Shu sababli ereksiya yuzaga kelmaydi. Yoki ereksiya kelganda ham bo'shana olmaydi. Siqilmasa bo'shana olmaydi. Bunaqa bemorlar ko'p keladi, xohishim bor deydi, lekin jinsiy aloqaga kirishaman desam, jinsiy holatim turmaydi deydi. Bu o'sha qo'lga, ya'ni qisilishga o'rganib qolish natijasida yuzaga keladigan holat. Mana aka, bugungi suhbatimiz ham bemorlarimizga, shu bizni kuzatayotganlarga foydali bo'ldi degan umiddaman. Shu urologiya sohasi bo'yicha, reproduktologiya sohasi bo'yicha shu bizni kuzatib turganlarga gapingiz bo'lsa, oxirgi gapingizni bersangiz, aytsangiz bo'ladi aka. Avvalo e'tibor uchun rahmat barchalarga. O'z sog'lig'ingizga e'tiborli bo'linglar. Sizlarda qanaqadir patologik holat kuzatildimi, sog'lig'ingizda, jinsiy faoliyatingizda yoki farzandsizlik masalasida albatta o'z vaqtida o'z kasbini mutaxassislariga borib, aniq diagnoz qo'ydirib, davo ko'rishga harakat qilinglar. Vaqt orqaga qaytmaydigan ne'mat. O'shaning uchun har ishni vaqtida to'g'ri amalga oshirilsa, hammasi o'ylaymanki joyida bo'ladi. Hammaga rahmat.